Uylanmoqchi bo'lgan yigit dadasining tufliziga sabzi solaverib, oxirgi uyda sabzi qolmagani sababli dadasining oldiga turibdi ko'tarib borib, shunday dedi. Assalomu alaykum dada. Ye o'g'lim, ke, va alaykum assalom. Ke o'g'lim. Dada uyda sabzi qolmapti. Nima qolmapti? Sabzi. Nima qilding o'g'lim? Sabzi olib keldim. Nima olib kelding? Turib. Turib? Ha, ana turib ketdi.